Assalomu alaykum hammaga. Bizda 10 kun oldin qo'ygan videomiz juda ham ko'p muhokamalarga sababchi bo'ldi. Sababi Cobalt'da oynasi va bakovoy oynasi qizdiradi degan paytim juda ko'plar qizdirmaydi, unaqa dedi. Orqada qorlar bor hozir. Bu tomonga turibdi. Yomg'ir tegib turibdi bu tomonga. Mashina o'tilgan turibdi. Orqalar ham qor. Orqa oynalar ham qor bo'lib turibdi. Qora bo'lgan hozir orqa oyna bilan ikkita bakovoyda qizdiradigan funksiyasini qo'yamiz. Mana. Bitta bosamiz. Qizdirishni boshladi. Videoni uzmayman. Negativlar uchun bu video. Sababi oynada spiral yo'q, bunaqa qizdirmaydi dedi. Birgalikda tomosha qilamiz, videoni uzmayman. Mana hozir oynada, bakovoy oynada turibdi, tomchi bo'lib turibdi mana. Endi passajer tomonidan ko'rsatayin, yaxshiroq tushunarli bo'lishligi uchun ancha kommentariy yozibdi hamma. Shuning uchun hozir zo'r tushuntirib beraman. Vaqt o'tgan sari qizdiradi. Hozir oynani umuman suv yo'q tashlaydi. Bu tomondan ko'rsatib o'taman. Tomchi suv turibdi, hozir qor yog'yapti. Hamma har xil kommentariy yozib tashlabdi, negativlar. Tushungan tushundi bu funksiyani, tushunmagan o'z bilganicha kommentariy yozyapti. Bu videoni qilishimdan maqsad bitta obunachimiz yozgan ekan. Shuni hozirroq kutmabsiz. Tushunarli bo'lishligi uchun deb mana hozir endi kutib video qilyapmiz. Mana bu tomoni qura boshladi. Donacha katta bo'ldi, mayda edi buni. Buni ichida обязательно spirali bor. Xohlasalaringiz oynanishni olib ko'rsalaringiz ham bo'ladi. Gentrada ham bor. Cobalt mexanikasida ham bo'ladi. Faqat birinchi paysalarda bo'lmaydi menimcha, chunki ishim tushmagan birinchi paysaga. Bu ko'proq yog'ingarchilik kunlari juda ham kerak bo'ladi. Funksiyani yoqib qo'ysak, orqa oynalarni ham qizdiradi. Mana orqa laboy tepadan qura boshladi. Tepadan isi boshladi. Shu uchun ham tepadagi qor tushyapti mana. Yon oynalar qizdirmaydi, faqat orqa oyna ikkita bakovoy qizdiradi. O'rtada bitta bosib qo'ysak bo'ldi. Mana bu tomonda yaxshi ahamiyat qilamiz, qura boshladi. Shunaqa holda turaversa, hozir bitta ham qolmaydi, qizib tushiraveramiz u. Hovuz sovuq, shu sababli oynaga suv turish kerak. Endi ko'proq yomg'ir payti juda ham xalaqit qiladi, shuning uchun yoqib qo'ysa, bakovoy oyna qizib turganining hisobiga tushib ketadi. Buni taymeri bor, o'sha taymerda bo'lgandan keyin o'chadi bu, chunki juda ham ko'p qizib yuborish mumkin emas. Adashmasam 20 minutmi, 15 minutdan keyin avtomatik o'chadi mana bu sariq. Keyin qayta yoqib qo'ysak ham bo'ladi, agar mobodo yana yomg'irdagi suv bo'laversa, o'zini taymeri bor, o'sha taymerga borib o'chadi. Постоянно yonib yurmaydi. Mobodo eslaridan chiqib ketsa ham
o'zi o'sha avtomatik. Lekin uyga kirib ketgan payti buni yoqib ketib bo'lmaydi. Sababi faqat mashina o'tirilgan payti yoqsa bo'ladi. Mana negativlar yaxshilab tomosha qilinglar. Mana bu shopir tomon bokovoyda уже oyna deyarli kam qoldi. Tomonda ham shunaqa mana. Mayli kutib o'tiramiz, sababi yaxshi tushunarli bo'lsin. Erinmay videoga berayotganim sababi juda ham ko'p kommentariya bo'lgan. Rahmat hammaga. Bilganlar ham yozgan, bilmaganlar ham yozgan. Bilmaganlar bizni aqlga chiqargan. Bilganlar rahmat degan. O'sha sababli men videoga beryapman shuni erinmay. Ko'plar video registrator so'raydi. Mana Leysa video registrator. Slepoy zonasi ham bor. GPS bor orqasida, skorostlarda olamanda 0 km/h turibdi. Sana hammani sanab beradi. Tezlik telefondan bemalol ishlaydi. Videoni uzmay beryapman. Tushunarli bo'lishligi uchun. Shopir tomon deyarli quridi. Donacha dog'lari turibdi. Dog'lari yomg'ir yoqqan tochkalarni quritgan joyi mana. Bu funksiya albatta ishlaydi. Qanaqa ishlamasligi mumkin? Mabodo bakovoylar almashgan bo'lsa, oddiy oyna qo'yilgan bo'lsa ishlamaydigan bo'lishi mumkin. Lekin zavoddan chiqqan Cobalt bo'lsa, обязательно ishlaydi bu funksiya. Orqa tomonni ham berayin. Orqa tomon ham tepadan erib pastga tushyapti hammasi. Mana bakovoy oyna. Bakovoy oynaga ham sanoqli qoldi. Birinchi videoda juda ham ko'p edi. Shopir tomonni bakovoyi mana deyarli sanoqli qoldi. Kutib turamiz mayli. Hammasi tushunarli bo'lishligi uchun. Mana negativlar ko'rinayotgan bo'lsa, sanoqli dog'lar qoldi oynada. Tomchilar qoldi. Sababi hozir bu qizimasa, bu oyna hech qachon qurmasligi kerak. Spassizer tomon katta donalari qoldi. Yana hozirroq yonib tursa, bemalol yo'qotaveradi bu narsani. Orqani bir qatori bo'ldi.
bir qatori quridi tepada. Birinchi videoda yaxshilab ahamiyat qilsak, qurimay turgandi. Qoraydi to'g'riroq. Endi hozir o'zini maromiga yetguncha qizyapti. Mana bu oynalar hali bu qizimaydi, sababi qor turibdi. Mana oldida ham turibdi. Shopir tomonda ham turibdi. Negatiflar endi nima yoza bilmadim, lekin hozir oynani tushirib ko'rsataman. Mana birinchi videoda tomish turgandi, 3 tami 4 ta qoldi. Donachani ko'ryapsizlar, mana dona cho'p turibdi. Mana bakovoyni xohlasalaringiz endi uyda shunaqa qilib ko'ringizlar, mana issiq bo'lib turibdi bakovoy mana. Xuddi pechkada issiqqina bo'lib turibdi mana. Endi buni videoda tushuntirib bera olmayman, sababi issiq bo'lib turibdi oyna. Menimcha bu to'g'riroq isbot bo'ldi bu narsa. Endi bemalol tekshirib uyda shunaqa qilib kommentariyaga yozib yuborsalaringiz bo'ladi. Ishlar ekan, ishlamas ekan deb. Oyna almashgan bo'lsa ishlamaydi. Narigi tomon ham deyarli qurib bo'ldi. Video foydali bo'lgan bo'lsa like, podpiskani bosamiz. Tanishtirishni tarqataveramiz. Agar shunaqa funksiyani bilmasa, o'sha funksiyani ishlatib ko'rsa bo'ladi. Mana bu funksiya avtomatik o'chdi hozir. Yana yoqsa bo'ladi. O'zi yoqqan payti mashin bir ovoz o'zgaradi, sababi tok ko'p bo'ladi, shuning uchun shunaqa. Orqa ham deyarli yarim qurib bo'ldi. Bu video ishonmaganlar uchun edi. Xohlasa o'tkazib ko'ringizlar, xohlasalaringiz bir boshdan ko'ringizlar. 13 minutlik video bo'ldi. Ishlaydigan qilib ko'rsatib berdim. Video foydali bo'lgan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib qo'yingizlar. Shunaqa kerakli yangiliklar hali oldinda. E'tibor uchun hammaga rahmat.